Assalomu alaykum hurmatli shaxmat muxlislari. Shaxmat saltanat kanalida navbatdagi shaxmat darslari davom etadi va bugungi mavzuimiz yolg'iz shohni mot qilishda davom etamiz. Bitta ruh bilan bugun ushbu vazifani bajarishga birgalikda harakat qilib ko'ramiz. Odatda shaxmatda tomonlardan birida yolg'iz shoh qolganida ikkinchi tomonga o'yinni g'alabaga yetkazish uchun o'yinni yakunlash uchun 50 yurish vaqt beriladi va shu vaqt mobaynida agarda mot yuz bermasa o'yin durang bilan yakunlangan deb topiladi. Bitta ruh bilan mot qilish odatda bu qadar uzoq cho'zilmasligi kerak va klassik shaxmatda bo'lsa odatda qoralar vaziyatni bu holatda davom ettirmaydilar, odatda taslim bo'ladilar. Lekin o'yin blitzda bo'ladigan bo'lsa vaqt juda ham muhim omil va unda balki o'yinni davom ettirish kerak va bunda oqlar uchun ham qoralar uchun ham ma'lum qoidalarga rioya qilish kerak bo'ladi. Oqlar tezkor mot qilish uchun o'zlarini keraksiz bo'lgan kishdan, ya'ni qora shohga ha deganda ruh bilan hujum qilaverishdan tiyishlari kerak. Aksincha qora shohning yo'llarini kamaytirib, uning taxta chetiga siqib borish kerak va albatta bunda o'z shohning yordami ham kerak bo'ladi va mot yuz beradi. Taxtaning istalgan chetida, aytaylik, hozirda eng qulayi qora shohni 8-chi yo'lakka siqib ketish. Bu sipohlarning joylashuviga ko'ra mana shu eng qulay hisoblanadi. Bundan tashqari, xash yo'lagiga siqib kelish ham mumkin shohni yoki bo'lmasam A yo'lagiga, hatto 1-chi gorizontalga qarab ham siqib borish mumkin va taxta chetida mot qilish kerak bo'ladi. Keling, dastlabki yurishni amalga oshiraylik. Demak, mana biz hozir ruhni aturka tagiga joylar ekanmiz. 4-chi yo'lakni qora shoh uchun bir qizil chiziq tortib qo'ydik. Mana shu yo'lakdan endi qora shoh o'ta olmaydi 3-chi yo'lak tomon. Keyingi vazifamiz esa, demak, qora shohni 5-chi, 6-chi, 7-chi yo'laklar bo'ylab siqib boramiz va 8-chi qatorda mot qilamiz. Qora shohning vazifasi nimadan iborat? Taxtada ko'proq o'yin davom etishi uchun u albatta ruhga hujum qilishga harakat qilib ko'radi. Ba'zan hatto yangi o'rganayotgan tomon oqlarda ba'zan ruhga hujum qilinganligini sezmay qolishi ham mumkin. Bunga ham e'tibor qaratishingizni so'raymiz. Demak, qora shoh ruhga yaqinlashishga harakat qilyapti. Oq shoh esa albatta yordamga shoshilmoqda. Va e'tibor bering, mana hozir qora shoh oq ruhga hujum qildi va bu holatda qoldiradigan bo'lsak, albatta ruhni qora shoh olib qo'yadi keyingi yurishda. Chunki shoh himoyaga yugurib, himoyaga yetib kela olgani yo'q va endi mana e'tibor bering, imkon boricha uzoqroqqa ketishga harakat qilish kerak ruh. Mana e'tibor bering, 4-chi yo'lakni biz bermaymiz qora shoh uchun. Agarda ruhni A yo'lagi bo'ylab biror bir boshqa katakka olib o'tadigan bo'lsak, biz o'sha prinsipni buzgan bo'lamiz. Endi qora shohning vazifasi yana bu ruhga yaqinlashishga harakat qiladi. Va mana shu yerda eng nozik masala. Oq shoh qora shohga shunday yaqinlashishi kerakki, bunda pozitsiya ta'minlangan bo'lishi kerak va shunda ruh bilan kesht amalga oshiriladi. Mana bunda e'tibor bering, oqlarning o'zi oppozitsiya holatiga chiqayotgani yo'q, balki bir katak yetmasdan qora shohni boylab turibdi. Ya'ni qora shoh oppozitsiya holatiga kelishi kerak. Oppozitsiyani siz tushunib olgan bo'lsangiz kerak, shohlarning o'zaro qarama-qarshi eng yaqin turgan vaziyati oppozitsiya deb ataladi. Demak, qoralar ham bu holatdan xabardor, shuning uchun oppozitsiyadan qochishga harakat qiladi. Oq shoh esa tobora shu oppozitsiyani qoralar egallab olishini ta'minlashga harakat qiladi va nihoyat oppozitsiya holati. Xo'p, oppozitsiya bo'lsa nima bo'pti? Ana endi oppozitsiya holatidagini oq ruh qora shohga kesht e'lon qilish kerak. Mana bunday tarzda. Mana ko'rdingizmi? Oq shoh go'yoki qora shohning barcha qochish yo'laklarini to'sib turadi va endi 5-chi yo'lakni qora shoh tark etishga majbur va qolgan yurishlarni mana tezlikda namoyish etishi mumkin. Buni o'zingiz
yaxshi o'zlashtirib olasiz, bir necha bor takrorlash yo'li bilan va e'tibor bering, mana yana oq ruh hujum ostida u ikkinchi tomonga. E'tibor bering yana bir narsaga. Har safar ruh ikki shohning o'rtasida bo'lish kerak. Mana hozir oq va qora shohlarning o'rtasida ruh harakat qilyapti va mana shunga e'tibor berishimiz kerak. Va mana yana bir nozik holat. Mana bu vaziyatda yurish oqlardan, agarda shohni yuradigan bo'lsak, oppozitsiya holatiga bu bizning qoidalarimizga mos kelmaydi. Qora shoh qochib ketadi. Oq shohni ikkinchi tomonga yuradigan bo'lsak, qora shoh tobora quvib kelaveradi. Shuning uchun pauza qilamiz, ya'ni ruh bilan bitta katakka yurishni amalga oshiramiz va yurish navbatini qoralarga beramiz. Ana endi agarda qora shoh hoziroq oppozitsiyani egallasa, 6-chi qatorni tark etishga majbur bo'ladi. Shuning uchun uzoqroq vaqt cho'zishi uchun qora shoh boshqa katakka o'tadi, lekin baribir biz oppozitsiyaga kelishini poylaymiz va yana uni 6-chi qatorni tark etishga majbur etamiz. Va mana shu tarzda mana tezlikda endi namoyish etamiz bu yurishlarni. Siz tushunib oldingiz prinsipni. Ana shu tarzda bu o'rganishingiz uchun oson, aslida bundan-da osonroq mod qilish usuli bor va nihoyat biz mod holatiga yetib keldik. Mana bu holat mod deb ataladi. Lekin bundan-da tezroq mod qilish mumkin edi-ku degan savollar ham tug'ilyapti. Ha, mana bu pozitsiya esingizda bo'lsa kerak. Biz mana shu pozitsiyada taklif etgan yurishimiz shohni, oq shohni B3 ga yurish edi, lekin bundan boshqa variant ham bor edi. Buning uchun albatta biz dastlab hozir namoyish etgan mod qilish usulini o'zlashtirib olishingizni iltimos qilamiz. Keyin esa mana bu yurishni ham ko'rib chiqishingiz mumkin. Siz ancha tajribaliroq bo'lganingizdan keyin tezroq mod qilish usuli, ya'ni qora shohni biz gorizontal bo'ylab yo'lini to'sayotgan edik, endi vertikal bo'ylab ham to'sib qo'ydik, ya'ni B yo'lagi bo'ylab. E'tibor bering, qora shoh uchun bor yo'q bir nechta katak qoldi hozir. Mana A5, A6, A7, A8. Va bunda edi albatta tezroq mod bo'lishi mumkin. Mana biz tobora siqib boramiz. Va mana bunday mod bo'ldi. Yoki bo'lmasa, yana bir variantni ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerda mana biz qoidani buzgandikmiz, ya'ni oppozitsiyani o'zimiz egalladik oq shoh bilan, lekin bu yerda boshqacharoq variant bor. Aytaylik, shoh ortga qaytadigan bo'lsa, biz pauza qilamiz, ya'ni ruh bilan bir yurishni amalga oshiramiz, yurish navbatini qoralarga beramiz, qora shoh oppozitsiyaga qaytishga majbur bo'ladi va mana bu tarzda mod bo'lib qoladi. Ha, demak, mana shunday yo'llar bilan biz yolg'iz shohni mod qilishimiz mumkin va yana bir holatni sizga namoyish etmoqchiman. Agarda qoralar biz hozir tavsiya etgan prinsipdan bosh tortadigan bo'lsalar, ya'ni ular chekina turib o'z xohishlari bilan yo'laklarni berib qo'yadigan bo'lsa, biz ruh bilan tobora uni siqib boramiz. Va mana e'tibor bering, endi 8-chi yo'lakda qora shoh yo'li to'silgan va biz bu yerdan uni chiqazmaymiz. Aksincha shoh bilan yaqinlashib kelamiz va boya namoyish etilgan vaziyatda qora shohni mod qilishimiz mumkin. Aziz muxlislar, mana shunday usullar bilan yolg'iz shohni bitta ruh bilan mod qilish mumkin. Albatta bundan boshqa usullari ham bor. Siz ularni bilsangiz, albatta bu yana ham yaxshi, shaxmatdagi imkoniyatingiz yanada ortiq bo'ladi, lekin hozircha mana shu usullarni o'rganib olgan yosh shaxmatchilar ham o'zlarini ancha erkin his qilishlari mumkin. Bugunchi esa xayr, salomat bo'ling.